Sizga bir savol. Agar men hozir sizga bugun bir kecha uxlamay mening zavotimda ishlasang, men sana to'liq 83 yillik maoshni naq maydonda sanab biraqli qo'lingga tutqizma desam, nima qilardingiz? Tasavvur qilib beqing. Bir kecha jami 10 soat atrofida. 83 yil bo'lsa, bir insonningki butun bir umri. Siz shu kechasi biror minut bo'lsa-mu ko'zingizni yumatdingizmi? Yerib charchab qoldim deb telefoningizga bo'lsa-mu qarab o'ltiratdingizmi? Yo'q. Hargiz unda qilmaydingiz. Siz shu 10 soat ichidagi har bir sekundni oltinga tegishmasdan tishingizni ching tishlab mahkam tutib oladingiz. Bu bir faraz emas yoki xiyol emas. Bu dal oldimizda yetib kelayotgan qadr kechisining ilohiy matematikasi. Allah Taala Qur'oni Karimda ochiq e'lon qilib, Laylatul qadri xayrun min alf shahr. Qadr kechisi 1000 oydan, ya'ni 83 yil 4 oydan yaxshiroq deydi. Lekin biz yoshlar bu buyuk kechini bakli yuzaki, bakli xato tushunib oldik. Biz bu kechini faqat ey Rabbim, gunohimni kechirgin deb yig'lab qo'ydigan oddiy bir pushaymon kechisi deb o'ylaymiz. Yo'q. Bu kecha faqat uningdan iborat emas. Bu kecha taqdir qayta yoziladigan kecha. Bu kecha yer yuzidagi imperiyalarning cho'kishi va yangi davlatlarning qurilishi. Zalimlarning halokati va mazlumlarning hurligi haqidagi kelar bir yillik putuklar muqimlashadigan ilohiy yillik yig'in. Bugun biz 22-darsimizda biz bu kechani oddiy bir ibodat uqumi bilan emas, balki davlatchilik strategiyasi bilan qandoq kutib olish haqida paranglashimiz. Undaq bo'lsa, boshladik. Assalomu alaykum izbosar qayrindishim. Biz yoshlarning eng cho'ng kesili nima bilamsiz? Bizning masalamiz Allohning xazinasining yetarsizligida emas, balki bizning duo qilish sig'imimizning, mingimizning, tushunchimizning bakli torligida. O'ylab beqing, qadr kechisi kirganda ko'pincha yoshlarimiz nima deb duo qiladi? Allohdan nimani so'raydi? Ey Rabbim, mushu qitimliq imtihondan bir o'tkazib o'tgan. Bu yil yaxshiroq bir xizmat deb bo'lsam, bir uyim, bir mashinam bo'lsa, chiroyli bir ayolim yoki yo'ldoshim bo'lsa. Shundoq, bularni so'rash kerak. Alloh hammani berguchi. Lekin bir manzilni tasavvur qilib beqing. Siz dunyodagi eng qudratli, koinotning egasi bo'lgan bir podshohning oldiga kirdingiz. Podshoh sizga qarab, "Menga tilaginingni aytqin. Bugun nima desang, sen shuni berma" dedi. Shu fursatda siz podshohga yolurib, "Ey podshoh, menga bir tal kamput bersilar" dedingiz. Bu podshohning buyukligiga va xazinasiga qilingan haqorat emasmi? U podshoh sizga butun bir davlatni beralaydi. U sizga avlod davomlashadigan hurlik ato qilalaydi. Siz bo'lsangiz yig'lab turib kampus so'radingiz. Mening izbosar qayrindishim, qadr kechasida milliardlagan farishtalar yer yuziga tushadi. Shundaqla ular Allohning bir yillik buyruq va qarorlarini ib tushadi. Bundaq muhim bir kechada siz nimishqa faqat o'zingizning kichikkina qo'risqini, o'zingizning kelgusini o'ylaysiz? Nimishqa bizdan ey Rabbim, mening millatimga davlat bergin, bizga hurlik ato qilgin, zolimlarning jon tomirini uzib tashlagin va meni shu hurlik uchun quriladigan davlatning bosh qahramonlaridan qilgin deb so'raydigan yuraklar chiqmaydi. Bizning orzularimiz va tafakkurimiz bakli kichikilishib ketganligi uchun bizning dunyodagi o'rnimiz va natijamizmi mana mushundoq kichik bo'lib o'tadi. Qadr kechisining eng ulug' va eng asosiy alohidligi nima bilamsiz? Faqatli ibodat qilish emas. Bu kechida mushu Qur'on nozil bo'lishga boshlagan. Yoshlar, Qur'on faqatli o'lib ketganlarga o'qiydigan yoki namozda o'qib qo'ydigan oddiy bir duo kitobi emas. Qur'on bir madaniyatning, bir davlatning yangidan qurmoqchi bo'lgan bir hur ummatning asosiy qonunidir. Tarix qarab beqing. Mushu Qur'on tushdan burun arablar kimdi? Ular qumliqda nadonlik ichida qo'y boqadigan, bir quduq talishib 40 yil bir-birini qiradigan, dunyoda hech kim ko'zga ilmaydigan tarqiq bir qavmdi. Ammo mana mushu Qur'on tushdi va shu bir kechidan boshlab ularning taqdiri tamoman boshqacha yozilishga boshladi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam cho'llikda hech narsa yo'q turib imperiyalarni yiqitishining gapini qildi. Biz bugun butkul erkinlik va imkoniyatlar berilgan mana shundoq hur dunyoda, Yevropada, Amerikada, Turkiyada, O'rta Osiyoda turib, o'zimizning davlatimizni quraylik desak, yuragimiz qo'rqib titraydi. Bak cho'ng gapdek bilinib ketadi.
Hatto kulgimiz keladi. Yaqin sabdoshlarimiz bizni hayajon deydi. Amaliyotda bu bizga emas, bu Allohning qudratiga qilingan haqorat ekanligini ular his qilishmaydi. Lekin ashu Qur'on bilan uyg'ongan bir uchun padichilar aran 20 yildan keyin dunyoning eng qudratli ikki cho'ng darajadan tashqari imperiyasini tiz buktirib, butkul dunyoga adolat tarqatadigan buyuk bir davlatni borliqqa keltirdi. Demak, qadr kechisi dal mushundaq yo'qlikdan borliqqa kelish kechisidir. Bu kecha Allohning ey inson, men sana yer yuzida adolat tiklaydigan xalifalikni berdim. Qani bu yukni ko'taralamsan yo'q deb imtihon qiladigan kechidir. Bizning bugungi holatimizmi dal shu davrdagi arablarning qorong'ulik davriga o'xshaydi. Tarqoq, xorlangan, qirg'in qilinayotgan va mazlum. Ammo bizning qo'limizda dal shu Qur'oni Karim bor. Bizga kam bo'layotgani shu Qur'onni hayotimizning, davlatimizning asosiy qonuni deb qabul qiladigan ashu buyuk qadr kechisi ruhidir. Undaqda biz bu kechiga zoda qandoq tayyorlik qilamiz? Mundaq tasavvur qiling. Siz dunyodagi eng chong bir shirkatning bosh ijroiya amaldori, ya'ni QC. Bugun siz bosh xo'jayinning oldiga kirib, shirkatning kelar 1 yillik taraqqiyot planini sunmoqchi. Siz xo'jayinning ishxonasiga kirib, "Voy xo'jayin, meni kechiring, men bek bechora, men hech nima qilolmayman" deb yerga qarab yig'lab o'ltiramsiz. Yo'q, hargiz undaq emas. Siz ishash bilan xo'jayinning ustiliga yo'g'on bir parcha strategik planni qo'ysiz va mundaq deysiz: "Boshliq, kelar yili men bu shirkatni mundaq yangi bir pallaga ko'taraman. Oldimizda mundaq 3 cho'ng krizis bor. Bularni yengib chiqish uchun sizdan munchilik mablag' va sharoit kuch-quvvat so'rayman. Menga ishining, menga fursat bering, men bu vazifani cho'qim o'rula olayman." Qarindishim, qadr kechisida Allohning oldidami dal mushundaq iroda, mushundaq qaddi qomat bilan turing. Yig'lang, ko'z yish qiling, ammo o'zingizning ojizligidan, qo'rqinchoqligidan emas, Allohning hayvisidan yig'lang. Ondan keyin beshingizni tik ko'tarib mundaq talab qo'ying: "Ey Rabbim, men sening yer yuzidagi izbosaring. Bugun mening millatim xor bo'ldi. Sening o'ylaring vayron qilindi. Menga kuch-quvvat ber, menga ilm, hikmat ber, menga strategiya ber. Men kelar yili bu millatni sening roziliqing uchun oyoqqa turg'izaman. Meni shu sapning eng oldida qil." Mana bu haqiqiy ma'nodagi davlatchilik duosi. Mening izbosar qarindoshlarim, qadr kechisi 1 yilda faqatli bir qitim qo'limizga beriladigan buyuk bir taqdir o'zgartish kunubkisidir. Bu kunubkini xato besib qo'ymang. Podshohdan kampus so'ramang. Bugungi 22-chi topshiriqingiz taqdir xitobnomasi. Birinchidan, qadr kechisi kirishdan burun, ya'ni dal hozir bir parcha oq qog'oz iling. Qog'ozning eng ustiga tom harflar bilan mening va millatimning kelar 1 yillik taqdiri deb yozing. Uningga faqat shaxsiy hojatlaringizni, kichik orzularingizni emas, balki 3 cho'ng strategik talabni yozing. Masalan, meni bu millatning eng kuchli iqtisodchisi qilgin. Zolimning vatanimizdagi planini o'z ichidan pochlab bechit qilgin. Bizga mushu kelajakda birlashish va davlat qurish fursatini ichib bergin deb yozing. Oxirida qadr kechisi tong otqucha mushu 3 talabni qo'lingizda tutib takrorlab, sajdada yig'lab, Allohdan buning uchun qabul bo'lish tamg'isini elib. Bu kecha sizning, mening va vatanimizning taqdiri haqiqiy turda qayta yoziladigan kecha bo'lsin. Bu kecha uxlamang, chunki bu hargizmi uxlaydigan vaqt emas. Biz ata, ya'ni 23-qismda umidvorlik. İnşallah qadr kechisidan keyin cho'qim tong otadi. Kechaning eng qorong'u, eng zulmatlik vaqti amaliyotda tongning eng yaqinlashganligining bishoratidir temasida so'zlaymiz. Biz ata millat sifatida qanday qilib tugumas umid bilan yashaymiz, bu vaqtda so'zlashimiz. Alloh duolaringizni qabul qilsin. Allohga omonat, ati ko'rishaylik.